Diyora Usmonova uyidagi bunker, Alisher Usmonov bilan munosabati, oilasi va tadbirkorlik faoliyati haqida so'zlab berdi. Kanalimizni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. O'zbekiston birinchi xonimining jiyani, dizayner va tadbirkor Diyora Usmonova jurnalist va YouTube bloger Jahongir Latipovga intervyu berdi. Diyoraning uyida bo'lib o'tgan suhbatda u bolalik xotiralari, tadbirkorlik faoliyati, shaxsiy hayoti haqida savollarga javob berdi. Men Toshkentda tug'ilganman, ammo ko'p o'tmay oilamiz bilan Qo'qonga ko'chganmiz va u yerda 6 yoshimgacha yashaganman. Buvim shahar ta'lim boshqarmasi rahbari edilar. Buvam esa musiqa sohasida faoliyat ko'rsatgan. Uyimiz to'la cholg'u asboblari edi. Dadam butun umrlari davomida neft va gaz sohasida ishladilar. Onam esa uy bekasi bo'lganlar, ammo mutaxassislari bo'yicha rus tili o'qituvchisilar. Oilamizda barcha ayollar oliygohni bitirgan bo'lsa-da ishlamas edi. Men bo'lsam bolaligimdan biror narsa yaratishga, ma'lum sohada ishlashga qiziqqanman. Botir akaga turmushga chiqqach, ko'nglimdagi barcha rejalar amalga oshdi va hozirda bir nechta biznesni boshqarib kelmoqdaman. Diyora Usmonova oila bilan doimiy yashaydigan xonadonni tanishtirar ekan, uydagi alohida bunkerni ham ko'rsatib o'tdi. Temirdan qurilgan himoya inshooti asosan tabiiy ofatlar, masalan, zilzila yoki turli hujumlardan himoya qilish uchun ishlatiladi. Bunkerlar mustahkam devorlar va tomlar bilan himoyalangan bo'lib, uning ichida bir haftaga yetadigan konservalangan yegulik, suv, o'qdan himoya qiluvchi jilet, maxsus chiroq va hojatxona mavjud. Toshkentda so'nggi yillarda 3 marta zilzila bo'ldi. O'sha vaqt biz bunkerdan foydalanganmiz. Uni qurish g'oyasi turmush o'rtog'imga tegishli. Ular juda ehtiyotkor erkak. Men esa hech narsadan qo'rqmaydigan odamman. Tadbirkor Alisher Usmonovning sobiq turmush o'rtog'i Irina Viner bilan post qo'ydingiz. Shu haqda so'zlab bersangiz, deb savol berilganda, rahmatli Bobur aka vafotidan keyin aynan shu ayol meni qo'llab-quvvatlagan. O'sha kuni Irina opa uyimizga kirib kelgan va meni uzoq vaqt quchoqlab turgan. Ular 3 oy davomida men bilan qoldi. Bo'lib o'tgan voqealardan keyin toki ruhan o'zimga kelmagunimcha meni tark etmadi. Shundan so'ng biz tez-tez ko'rishib turadigan bo'ldik. Masalan, Xorvatiyada birga yashadik, turli davlatlarga bordik. U mehr qanotlarini keng yozib, menga ko'p dalda bo'ldi. Aslida mendan ularga hech qanday naf ham, foyda ham yo'q, ammo Irina opa shunchalik mehrdaryo ayolki, og'ir kunimda meni yolg'iz qo'yib yuborishni istamagan. Shu o'rinda rahmatli Alisher Usmonovning jiyani Bobur Usmonov so'nggi kunlari haqida so'rasak, fojia haqida qanday bilgansiz? Baxtsiz hodisa sodir bo'lishidan 3 kun avval urushib qolgan edik. Shu vaqt davomida bir-birimiz bilan gaplashmay turgandik. Aslida munosabatlarimiz ham ko'ngildagidek emas edi. Har safar uni tark etishni o'ylaganimda achinish hissi, oilamiz buzilishi haqidagi xayollar meni tinch qo'ymasdi. Ba'zida jahlimdan tushib, uni sog'inib qolgandek bo'lardim va uyga qaytar edim. O'sha kuni oyim Shvetsariyadan uchib kelgani uchun ularnikiga borgandi. Bobur esa uyimizda qolgan edi. 3-kuni esa restoranda dugonam bilan o'tirgan edik. So'ng turmush o'rtog'imni sog'inganim uchun uyimiz yonidagi barga bordim. Doimgidek Bobur o'zi yoqtirgan, ammo deyarli bo'sh barda o'rtog'i bilan o'tirgan ekan. U meni ko'rdi va quchoqlab oldi va menga darhol ketishing kerak deb aytdi. Avvallari o'zini bunday tutmagan Boburning bu gaplari menga shubhali tuyuldi. Chunki biz doim qayerda bo'lmasak ham birga qaytar edik. U hozir bar uchun to'lov qilib bir joyga borishi kerakligini, ammo men shu yerda qolishimni zarurligini aytdi. So'ng men yana xafa bo'lib hech narsa tushunmay mashinaga o'tirdim. Shu vaqt Bobur avtomobil eshigini ochib meni yana quchoqlab oldi va ana endi ketishim mumkinligini aytdi. Menga kechki ovqatni isitib tur, hozir qaytaman dedi. So'ng men ham jo'nab ketdim. Ovqat tayyor edi, ammo Bobur yana kelmagach uyquga yotdim. Bir mahal kechasi soat 3 da uning qadam tovushlarini eshitdim. Turib qarasam hech kim yo'q. Menga shunday tuyulgandir deb o'ylab qayta uxladim. Bilasizmi, aynan shu soatda Bobur avariyaga uchragan ekan. Ertalab yana g'alati tovushdan uyg'onib ketdim. Qizim Maryam yotog'ida chayqalib o'tirgan edi. Onam esa hammomda o'ziga kela olmay turgandi. U lablari titrab Bobur halok bo'ldi deb aytdi va ko'z oldim qorong'ulashib ketdi. Mayit ko'mib kelingach 40 kun Shahnoza Mirziyoyeva uyida yashadim. So'ng Irina opa bilan Xorvatiyaga ketdim. So'ng Maryam bilan Parijga uchdik. Bobur Usmonov bilan qanday tanishib qolgansiz? Ikkimizni onalarimiz tanishtirgan. O'shanda 19 yoshda edim. Bobur esa mendan 5 yosh katta edi. Men juda yosh, hissiyotlarga beriluvchan qiz bo'lganman. Bir oydan keyin u menga turmush qurishni taklif qildi. Men darrov ha deb javob bermoqchi bo'lganimda
u o'ylab ko'rishim uchun 1 oy muhlat berishini aytdi. So'ng biz nikohdan o'tdik, ammo hech qanday to'y qilmadik. Siz ko'rgan internetdagi kelin libosida tushgan suratlarimiz hayit marosimidan edi. O'sha kuni men milliy liboslar bilan birga oq ko'ylakda ham davraga chiqqanman. Bobur Usmonov o'limidan bir hafta avval o'z hayotini Shveysariyada sug'urtalashi kerak edi. Buni uning biznesi taqozo etar edi. Sug'urta qiymati juda katta edi. Uning vafotidan so'ng menga o'sha kompaniyadan xabar keldi va turmush o'rtog'im vafot etgani sababli menga katta miqdorda pul o'tkazib berildi. Bu butun umrlik sug'urta puli bo'lib, menga har oy berib boriladi. Mana shu narsalarga nazar tashlasam haligacha hayratda qolaman. Bobur xuddi nimadir bo'lishini avvaldan bilgandek qizi va ayolini moliyaviy himoya qilish uchun shu ishlarni qilib ketgandek edi. So'ng mana shu mablag'dan men Bibiona brendiga asos soldim. Aytmoqchimanki, davlatdan yoki biror budjet tashkilotlaridan hech qanday pul olmaganman. Bibiona brendidan kelgan foydadan Sade atelyesini ochganman. Shu tariqa boshqa rejalarim ham amalga oshib ketdi. Botir aka o'limidan 2 yil o'tgach, Botir aka bilan to'yda ko'rishib qolganmiz. O'sha kuni ko'z-ko'zga tushgan bo'lsa-da, ular menga hech narsa demagan. Oradan 3 oy o'tib yana restoranda uchrashib qolganmiz. O'shanda yuragimda bir narsa jiz etgandek bo'ldi. So'ng Botir aka yonimga kelib, sizni 5 daqiqaga mumkinmi deb so'ragan va kaftimga bir uzukni solib, agar 100 ta imkoniyatdan hech bo'lmasa bitta imkonim bo'lsa, qo'lingizni ochmay turing degan. Men shok holatiga tushgan edim, ammo kaftimni mahkam yopib turdim. Albatta, bundan keyin ko'p qiyinchiliklar, odamlarning noroziliklariga uchradim. Oramizdagi 20 yosh farq avvalga katta tuyulgan bo'lsa, hozir ular bilan xuddi 1 yoshdekmiz. Bir-birimizni yaxshi tushunamiz. Taqdiringizga biror inson yozilgan bo'lsa, bunga barcha, hatto o'zingiz qarshi bo'lsangiz ham undan qochib qutula olmaysiz. Bu taqdir edi. Alisher Usmonov bilan qanday muloqotdasiz? Muloqot yo'q. Biz umuman gaplashmaymiz. To'g'ri, avvaliga Bobur aka o'limidan so'ng menga bir necha oy yordam bergan, ammo keyinchalik har kim o'z yo'lida hayotini davom ettirgan. Siz Qo'qonda katta bo'lgansiz, to'g'rimi? Saida Mirziyoyeva ham siz bilan birga o'sganmi? Yo'q, xolam, ya'ni Ziroatxonim Mirziyoyeva Toshkentga turmushga chiqqan, shu sababli Saida va Shahnoza opalarim bilan birga yashamaganmiz, ammo doim muloqotda bo'lar, bir-birimiznikiga tez-tez borardik. Biz opa-singillar shunchalik yaqin munosabatdamizki, hech qanday ish va oila tashvishlari bizni uzoqlashtira olmaydi. Ziroatxonim bilan men har kuni aloqadaman. Bu ayol menga o'z onam kabi qadrli. U meni hammadan yaxshi tushunadi. Hatto ko'rinishimiz ham, xarakterimiz ham o'xshab ketadi. Bir qarashda ular boshqacha odamlardek tuyulishi mumkin, lekin xolam va opalarim juda sodda, samimiy va kamtarin insonlar. Agar ular ishdagi faoliyatini emas, kundalik hayotini insonlarga ko'rsatganida edi, odamlarning fikri o'zgarar edi. Ko'plab yosh qizlar bu suhbatni tomosha qiladi. Ularga qanday maslahat bergan bo'lardingiz? 18 yoshli o'zimga ko'proq o'zingga ishon deb aytgan bo'lar edim. Men hech qachon o'zimni yetarlicha yaxshi, bilimli yoki chiroyli deb bilmaganman. Biror ishni boshlashga ham, fikrimni aytishga ham ikkilanganman. Bundan tashqari, yaqinlaringiz bilan mustahkam aloqalar o'rnatish juda muhim. Ota-onaga mehr, qarindoshlarga e'tibor men uchun bu dunyodagi eng qimmatli tuyg'ulardir. Agarda sizga mashhurlar hayoti qiziq bo'lsa, bizni kuzatishda davom eting.